Davlatimiz rahbarining joriy yil 5-martda aholi xonadonlarida sanoat usulida mahsulot ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlash hamda tomorqa va dehqon xo'jaliklarida yangi zaxiralarni ishga solishga doir chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan bo'lib, mazkur qaror ijrosini ta'minlash maqsadida viloyatimizda ham amaliy ishlar olib borilmoqda. Davlat rahbari tomonidan qabul qilingan ushbu qarorda hududlarning iqlim sharoitidan kelib chiqib, aholi xonadonlarida eksportbop va serdaromad ekinlar ekish, ularni kichik ishlab chiqarish va mahsulot yetishtirishga ixtisoslashtirilgan kichik sanoat korxonalariga aylantirish muhim vazifa etib belgilangandi. Asaka tumanidagi Kuchgan mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etilayotgan klasterda 12 ta faoliyat yo'nalishi bo'yicha ishlar olib boriladi. Jumladan, issiqxonalar tashkil etish, texnika parklarini jihozlash, sovutgichli va yuk saqlash omborxonalari qurish, urug'chilik va o'g'it do'konlarni tashkil etish kabi ko'plab infratuzilmalar yaratilmoqda. Xonalar, parandachilik bilan shug'ullanuvchilar, chorvachilik bilan shug'ullanuvchi fuqarolarimiz bu narsaga qiziqdiki, haqqoniy xonadonimizga shu narsa kirib kelar ekan. Xonadonimizga bir 250 issiqxona qildirsak, issiqxonadan kamida 20 million, 30 million daromad kelar ekan degan narsani hozir o'zlariga fikr qilishib oldi. Chetdan chorlab kelib tarqatdim. Bunda juda ham yaxshi natijaga erishdiki, haqqoniy fuqarolar xonadonlarga hammasiga shu qo'ylarimiz yetib bordi. Issiqxona bilan shug'ullandim. Haqiqiy natijalarga erishganimiz ustalarimiz bilan xonadonlarga shu issiqxonalarni qurdik. Natijasi yaxshi. Hozir 10 milliardlik loyiha bilan zavod qurishni boshladim. Biznes planim orqali 177 ta fuqaroni ish bilan ta'minlash, konserva ishlab chiqarish, tomat pasta ishlab chiqarish, sok mahsulotlari ishlab chiqarish. Bugungi kunda klaster doirasida issiqxona tashkil etish ishlari 1,5 gektar maydonda olib borilmoqda. Bundan tashqari, texnika parki uchun 600 million so'm, sovutgichli omborxona uchun 500 million so'm ajratilgan. Loyiha faqat mahalliy qishloq xo'jaligini rivojlantirish bilan cheklanib qolmaydi, balki aholi farovonligini oshirishga ham xizmat qiladi. Shuningdek, loyiha doirasida 4 ta yangi yo'nalishda qo'shimcha sexlar tashkil etilishi rejalashtirilgan. Bu sexlar qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash va eksport salohiyatini oshirishga xizmat qiladi. Eng namunali tomorqa xizmatlari ichidan namunali tomorqa xizmati korxonalarini tanlab olish belgilangan. Xuddi shunday Asaka tumanida mana bugun mana ochilishini birinchi dastlabki ish faoliyatini boshlash arafasida turgan korxona tomorqa xizmati bo'lib, ushbu korxonada tomorqa yer egalari bilan bog'liq 12 ta yo'nalishdan 8 ta yo'nalishini ishga tushirish boshlandi joriy yil yakuniga qadar. Qolgan yo'nalishlar ham ishga tushadi. Ushbu yo'nalishlarni moliyalashtirish uchun jamg'armamiz tomonidan 5 milliard so'mdan ortiq kredit olish uchun zaxira mablag'lari shakllantirib qo'yilgan. Shuningdek, Shahrixon tumanidagi ishkomli hamkor tomorqa xizmat korxonasini ham joriy yil yakuni bilan xuddi shunday tantanali ochirish, yanada kattaroq tantanali ochirish marosimini o'tkaziladi. Jamg'armamiz 2018-yil tashkil etilgan bo'lib, tashkil etilgan yildan boshlab joriy yil kuniga qadar 200 milliard so'mdan ortiq mablag' moliyalashtirib berilgan. Ushbu mablag'lar hisobiga tomorqadan foydalanish samaradorligi ortdi. Bu yilga kelib mana eng ilg'or usta dehqonlar qatorida yerdan 3 marta hosil olishga erishildi. Loyihaning yana bir muhim jihati resurslardan samarali foydalanish va tejamkor texnologiyalarni joriy etish. Ushbu loyiha doirasida kuzatilayotgan jarayonlar qishloq xo'jaligi sohasida yangicha yondashuvlarni qo'llashga yordam beradi.